alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari, qadrli do'stlar. Mana bugun hafta kuniga juma, sanamiz 5-fevral. Biz mana Farg'ona viloyati Toshloq tumani Donbos optim mol bozoriga keldi. Iloji boricha to'liq videorolik chiqarib berish harakat qilamiz. Egalari ruxsat berganlardan videorolikni o'tkazib olmasdan oxirigacha ko'rib, yoqqan bo'lsa bittadan like tugmasini bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bular ikkovi bo'lali. Necha yosh bular? Bular aka ikkitadan tuqqan. Ikkitadan tuqqan uchun suya bo'g'oz. Suya bo'g'oz qonida bo'g'oz. Necha pul bular pulu? Bularni yana aytamiz-da endi. 1.5 dan olib beramiz. Aka Farg'ona viloyati bo'yicha dastlabki bepul. Nima arzon bu? Arzon bozorda tizimda. Bo'laveradi mana. Aytib turganimda o'sha eng arzon bozorlardan. Endi hali 2 million kam bo'lib turganmiz. 1.5 milliondan bo'ladigan olib beraveramiz. Bo'ladigani 1.5 million. 1.5 million. Shuna arzon qo'ylardan zaril deganlarga 90-633-69-15 ni bo'ladi. Keyingi navbatdagi. Ha, bo'ladi. Qani bolalar? Bolalar qo'rada. Bo'ldi, bolalarni ko'rsatsa. Sotib o'ramiz. O'zini ajratib qo'ysangiz nech pul? Egasini ham olik. 5 pul aka bular. Bular jupimi 3.5 kabi bor. Jupigi 3.5 kami bor. Ha. Bolasi bilan. Yo, bolasi bilan jinni. Biz 5 million bolasi. Novasi nechi pul? Shu ikkala qo'yimizni bolasi mana mashina ikkalasi ekan 5 million kami bor deyapti 2.5 milliondan. O'zini 28 ga bitadimi ajratib sotsiz? Jupi. Mana enalarmi? Ha. Ikkitadan qo'shib berishadi. 28.5. Enalari. Hozir bu yerda bitta aka ikkita bo'g'oz 3 millionga beraman dedim. Keyingi navbatdagi arzon qo'ylarimizdan ko'rsatamiz. Har xilmi? Bo'g'oz, qisir, to'qli. Qo'chqonlari ham bormi? Qo'chqonlari ham. Qaysilari qo'chqon? Bittadan qoldi. Anomi? Nech pul deyapsiz bunga? 16 deyapti. 1.600.000 kami bor. Ikkalasiga va to'rga bitadimi 2.400.000? Bunday qo'shlari bitar ham. Bitib ham qolishi mumkin. Bo'g'ozlari qaysilar bo'g'ozlari? Nariyada bo'g'ozlari. Ha, bo'g'ozlari nariy tomon ekan. Bu tomon hammasi qisir. Hamlar to'xli ekan. Yosh qanaqa bu qisirlarni? Bu bitadan tug'ib ikkinchisiga qo'shmaydi. Nech puldan bular puli? 18 dan 16 dan puli yengi. 13 dan bitadimi mashinalar? Bitadi, bitadi. Bitib qolishi mumkin. Shunaqangi arzon qo'ylardan zararlanganlar 90-302 06-06 nomerlar telefon qilinaveradi. Mana shunaqangi arzon qo'ylardan bor ekan. Bo'g'ozlaringiz nechi pul? Ular alohida ko'rsatamiz. Hozir erta savdo bo'layotgan, aytavering, keyin qo'ylar ko'rsatamiz. Har xil bo'g'ozlar bo'g'oz. 1.5 milliondan berasizmi bo'g'ozlarni? Necha yosh bular bo'g'ozlar? Yo, mana ular. Bo'g'oz deb turganlaringiz. 1.5 dan bitadimi? Nechinchi bolasiga bo'g'oz? Birinchisiga. Endi birinchisiga bo'g'oz ekan. 1.5gacha qo'shilar ekan. Mana qo'zini zo'ri mana. Qo'chqor so'lim bu. Qo'chqorcha yaltirab turibdi bu. Nechinchi bola? Ikkinchi. Ikkinchi bolasi. Qanchalik bo'ldi? Bir oy bo'lgan yo'q hali. Hali bir oy bo'lgan. Qo'chqor zo'riga qo'yilgan ekanda. Zaril deganlar shu 302-06-06 nomerga telefon qilaverasizlar, shunaqangi enavolalardan ham bor ekan, mana bu tomondan ham. Qo'zilarni ajratib ham beraverasizlar. Ha. Biz har qalay nech puldan berasiz kelasiz? Ajratib sotsangiz. 11 dan. So'lim qo'chqorim bular. Qo'chqorim. Ikkalasi ham qo'chqor. 1 million 100 dan kami bor ekan bularni. Keyingilari bunisi qisir ekan, bunisi bo'g'oz ekan. Necha yoshdan aka bular? 3 yashar, 4 yashar. 3 yashar, 4 yashar. Bo'g'ozi nechi pul bo'g'ozi? Bo'g'ozi 17 ga beraman. 1 million 700 qilishdi. Qisirichi? 1.5. 1.5 million qilishyapti. Nihoyatda arzon bozor ekan bu. Keyingi savdo bo'layapti turganlar. Yosh qanaqa aka buni? Yoshlari yosh. 2 yoshmi? Bitta tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz. 1 million 200 ga boryapti savdosi. Mana unisichi aka qochganmi yo to'qlimi bu hali qisirmi? To'qli hali qochmagan ekan 1 million qilishyapti ekan buni. Bitta yem bersa qochadi lekin bu ham. So'liq aykalar ana ham bu ham. Bo'ldi.
Keyingi navbatda to'xli so'li qo'ylardan mana. Hali qochmagan ham ular bittasi. Yo'q, yo'q. Nech pullar bo'lyapti? 1.5 million. 1,250,000 so'mdan ekan. 13 dan berib yuborasizmi? Endi jamcha. Kelish boshsiz berib yuborasiz. Nomer berasizmi aka? Ayting. Ay, to'g'ri, 99li. 478 42 56. Akalar shunaqangi arzon qo'ylardan olmoqchi bo'lsalaring, mana aka telefon qilinglar, qo'ylar arzon bo'ladi. Keyin ko'rsatadiganlar. Aka bo'g'oz bo'lar? Naq. Bo'g'oz. Ikkalasi. Nechinchi bola? Birinchi bolasi. Birinchi bolasiga. Nech pul yuboryapti savdosi bular? 3,600,000. 3,600,000 qilishga katta qo'ylar ekan. Vabshe katta. Nomer berasizmi? 99li. Ayting, 99li. 005. 36 02. Qana qo'ylar zarur bo'lsa bor. Telefon qilishaveradi, arzon qo'ylardan. Qo'chqor sonidan farqi yo'q. Bo'ldi. Qo'chqorlardan zarur deganlarga 2,100,000 berishdi. O'zigana hali bu. Bo'lsa qora qo'chqordan boqamiz deganlar mana. 2,100,000 ga bermaysiz. Lekin katta qo'chqor ekan. Dada, bu yana bola qancha bo'lyapti savdosi? 2,500,000. 2,500,000 bolasi qo'chqorcha bu yanasi. Nechinchi bola edi? Ikkinchisi. Yana bu. Bulari nech pullar qisira bular? Qochmadi. 1,100,000. 1,100,000 qilishyapti. Qo'qlilar. Nomer berasizmi? Nomer bermasak akamiz sotilib ketib qolsa deb. Lekin arzon bozor ekan. Bozor arzon rasa. Aka endi nomerni qo'yib yuboraveraylik, masalan trend bo'lsa, masalan shunaqa arzon qo'ylardan. 11.5 dan telefon qilishaversinmi mashinalarga, to'qlilarga? Ayting nomerni. 99. 99li. 608. 608. 7896. 7896. Mashinasini 2,500,000 qilishayotgan bolasi qo'chqorsa mana qolganlarni ko'raverasizlar. Bittasi bo'g'oz. Qaysi bo'g'oz? Mashinasi bo'g'oz ekan. 11.5 dan telefon qilinaveradi. Yoshi qanaqa edi bularni? Qo'zi hammasi. Hammasi qo'zi. Aka qatib qo'yibmi? Batmi? Surbon. Bo'zaylar qatoriga o'tamiz. Birinchi ko'rsatilgan bo'zayimiz necha oylik? 3 oylik simmentalda. Nech pul bo'lyapti uni savdosi? 5 million kami bor deyilyaptiki. Nech pul qildingiz aka? 3 million. Bermayapti. 3 million. Buni 2.5 millionga olib borishyapti menimcha. U aka qimmat aytdi. Lekin 2.5 millionga bergani yo'q. Keyingi navbatda ko'rsatadiganlarimiz. Bu yerda birinchi soda bo'lganini ko'rsataman, ikkita novozcha bor ekan. Bular 4,100,000 qilinib. 82 berilmadi. Nari xonasi qancha bo'ldi? Nariga bilmadim. Xo'sh bola. 3,750,000 so'm. 3,750,000 so'm. Qola parodali xonasi keyingi navbatda ko'rsatadiganimiz. Nech pul qilishyapti aka buni? 1.5 qilishlar shuning uchun bu tomonda 3 ta ham sizniki. 2 ta, 2 ta. Bo'laveradi. Nech pul so'da aytasiz o'zi bunga? 5 deyapmiz kam. 5 million kam bo'l, 4.5 millionga bermadi. Lekin mana orqalari yo'g'ongina sal aroqroq, lekin bitta boqsa. Hali juda ham yotmadi. Bo'zay shakli bu. Hali bo'zay shakli. 5 oylik bo'lyapti. Ta kepay berib qo'ysa kelar ertaroq. Bu tomondagilar mana, bularni ham 4.5 milliondan qilib. Uchalasiga bitta odam savdo qildizgilar. Ta ertaroq kepayib qo'ygan bo'zaylar ekan lekin. Shuning uchun qonnalari katta bo'lib ketgan ekan. Mani yosh kattaroq ekan aka. Yaşar bunu da bunu bulmayın. Hali koşken yok ha? Yok. Ayızla böyle şuradan büzeylerini alıp
Bahorda qo'ysa, xudo xolasa kuzgacha qochadi. Nomer qo'yasizmi aka? Nomer. Ayting. 99li 830 63 91. Ketasmi? 50 mi 60 mi bilan bitib ketadimi shu qo'ysa? Bordan kelishaveramiz. Lekin 46 dan o'tib berasiz. 46 gancha qo'shilarga telefon qilib kelishaverasizlar mana. Chiqqan bo'g'oz sigirlardan bor ekan. Mana bozorga chiqqanlaridan hammasini olishga harakat qilamiz. Hammasi birinchi bolasiga 8 oylikdanga bo'g'oz ekan mana. Mana orqalari yo'q. Buni 7 oylik. Buni 7 oylik, buni sal nozirroq ekan, lekin mana ulari yo'g'on bo'zaklardan ekan. Puli nechta pulga boryapti aka bularni? Puli 10 milliondan boryapti. Ikkalasini 10 milliondan. Mana bunisi? Bunisi 6 millionga borishyapti ekan mana.